Barchangizga assalomu alaykum. Efirda Hamrakulov Murolam. Siz Uzbom TV kanalidasiz. Noxush xabar. 29 aprel kuni Qirg'iziston Respublikasining Osh oblast Uzgen shahrining Ayu qishlog'ida katta ko'chki sodir bo'ldi. Aprel günü Uzgen şehrinin Ayu qishlog'ida katta ko'chki sodir bo'ldi. İki mahalli qishloqni adir turpog'i yopib qolgan. Hozirda 24 nafar qishloq yashovchilari noburt holda qazib olindi. MCS xodimlari hozirda tezkor qidiruv ishlarini olib bormoqda. Yordamga Osh oblastdan soldatlar ham keldilar. Qazish ishlari davom etmoqda. Mahalli shaxslar aytishicha nobud bo'lganlar soni ko'payishi mumkin. Uzgen shahridagi aziz musulmonlar xalqiga Uzbom TV kanali tomonidan hamdardlik bildiraman. O'ylaymanki, halok bo'lganlar soni oshmaydi. Mayda 6-tasi bor deb, to'g'ri qizil futbolkalar turgan joyda. Mayda MCS'lar ishlayapti, to'g'ri nariga uyni ko'chirishyapti terrorlar ichida. Şunlar durdu. Aziz Sankt-Peterburg'ning musulmon xalqi, agar sizni tish og'irg'i bezovta qilayotgan bo'lsa yoki tishlaringizni davolatmoqchi bo'lsangiz, sizlar uchun foydali bo'lmish Janibek Husanovich tish doktorini tavsiya etaman. Shaxsan o'zimni tishlarimni davolagan tajribali va oliy ma'lumotli doktor. Assalomu alaykum, aziz yurtdoshlar. Musofirlikda yurgan akokalar, opa-singillar. Mana biz Sankt-Peterburg shahrida stomatologiya yo'nalishida ish faoliyatimizni olib bormoqdamiz. Tish og'riqlari muammolari bo'yicha murojaat qilishingiz mumkin. Albatta Uzbom TV kanalidan murojaat qilsangiz, o'z chegirmalarimiz bor. Sizlarni kutib qolamiz. Ushbu raqamlarga qo'ng'iroq qiling va bizni kod nomimizni ayting. 10% chegirmaga ega bo'ling.